Poytaxtımız 2 gün davomida yirik tadbiri Jahon parlamentlari ayol rahbarlarining 14-chi sammitiga mezbonlik qildi. Parlamentlararo ittifoq va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati hamkorligida tashkil etilgan anjumanning 2-chi kunida ishtirokchilar barqarorlik va farovonlikni ta'minlashga qaratilgan gender masalalariga yo'naltirilgan parlamentlar mavzusini muhokama qildilar. Sammit yakunlari bo'yicha Toshkent deklaratsiyasi qabul qilindi. O'zaro ishonch, ochiqlik muhitida konstruktiv ruhda o'tgan sammitning 2-chi ish kunida ham mavzular dolzarb, dunyo mamlakatlari uchun ahamiyatli bo'ldi. Oliy Majlis Senati raisi o'z so'zida O'zbekistonda ham gender tenglikka erishish, xotin-qizlarning huquq va erkinliklarini himoya qilish, qonuniy manfaatlarini ta'minlash yuzasidan amalga oshirilayotgan islohotlarga to'xtalib, mazkur masala davlat siyosatining ustuvor yo'nalishi etib belgilangani, bu boradagi ishlar hech bir ayol davlat va jamiyat e'tiboridan chetda qolmaydi degan qat'iy tamoyil asosida davlat va jamiyat hayotining barcha jabhalarida olib borilayotganini ta'kidlab o'tdi. This is a landmark event. Ushbu juda muhim tadbirda biz birinchi marta Markaziy Osiyodagi eng dolzarb masalalarni muhokama qildik. Menimcha bu O'zbekistonning gender tengligini tan olishning yorqin isboti. Kecha mamlakat prezidenti bilan uchrashuv o'tkazdik va unda O'zbekistonda ayollarni jamiyatdagi, siyosatdagi rolini oshirish bo'yicha qilgan ishlarining rivojlanishini muhokama qildik. O'zbekistonda bu borada juda yaxshi misollar bor. Masalan, Oliy Majlis Senatini ham ayol rahbar boshqaradi. Gender tengligi borasida qilayotgan ishlarini O'zbekiston boshqa mamlakatlarga ham targ'ib etishi lozim. Forumda ham ishtirokchi mamlakatlar gender tengligi borasidagi tajribalarini taqdim qilishdi. Bugun biz ushbu masalalarga parlament qanday hissa qo'sha olishi haqida muhokama qilyapmiz. Dunyodagi har bir parlamentlar ayollarning ham erkaklarning ham muammolarini o'rganishi lozim. Hozir mana janob Martin Chungong o'zlarini so'zlarida ta'kidlab ketganlaridek, asosan davlatlarda qaraydigan bo'lsak, ayollar bilan erkaklarning soni deyarli bir xil. Shuning uchun parlament a'zolarining ichida ham ularni bir-biriga teng bo'lishligi 50%ga 50% bo'lishligi bu o'sha ayollarga yo'naltirilgan, gender masalalariga yo'naltirilgan qonunlarni qabul qilinishiga ko'maklashadi. Summit doirasida o'tgan barqarorlik va farovonlikni ta'minlashga qaratilgan gender masalalariga yo'naltirilgan parlamentlar mavzusida o'tgan segment majlisida 4 ta asosiy yo'nalish bo'yicha masalalar muhokama qilindi. Majlisda ishtirokchilar erkaklar va ayollar tengligi masalalariga yo'naltirilgan parlament, jamiyat va ayollarga nisbatan ta'qib va zo'ravonlikning oldini olinishi hamda ayol spikerlar parlamentni yanada ochiq qilishlari va ayollarning imkoniyatlarini kengaytirishlari mumkinligi borasidagi o'z qarashlarini bayon qilishdi. Проведение такого саммита в Узбекистане, безусловно, оно показывает. O'zbekistonda bunday sammitlarning o'tkazilishi mamlakat dunyoda o'z o'rniga egaligini ko'rsatadi. Ayollarning jamiyatdagi roli va gender tenglik mavzuidagi bu sammit O'zbekistonda amalga oshirilayotgan gender siyosatini namoyon etadi. Qator masalalarda fikr almashildi. Spikerlar ayol yoki erkak bo'lishidan qat'i nazar ular oldida gender tenglik masalasida katta vazifalar turibdi. Chunki bu borada qonunlar qabul qilinishi ularni hayotga kirib kelishi shuni ta'minlaydi. Ayniqsa ayol spikerlar buni chin dildan his qiladi. Special way the country of Uzbekistan. Men birinchi navbatda O'zbekistonga, xususan Toshkentga ushbu sammitni o'tkazish tashabbusi uchun minnatdorlik bildiraman. Bu sammit butun dunyodan parlament spiker ayollarini birlashtirdi. Kun tartibidagi masalalardan biri COVID-19 ayollar va yosh qizlarning hayotiga qanday ta'sir qilgani muhokama qilindi. Bu sammitda muhokama qilinayotgan barcha masalalar bugungi kunda dolzarb. Sammit parlamentlarning gender masalalariga javob berishga, xavf-xatarlarni oldindan ko'ra bilishga, tinchlik, barqarorlik hamda farovonlikni samaraliroq ta'minlashga tayyorligi va bunga qodirligini sarhisob qilish imkoniyatini yaratgani ham qayd etildi. Sammit yakunlari bo'yicha Toshkent deklaratsiyasi qabul qilindi. Sammitda Toshkent deklaratsiyasini qabul qilinganligi yana bir tarixiy voqelik bo'ldi. Albatta, deklaratsiyada mana shu 2 kun davomida ko'tarilgan masalalar yuzasidan bildirilgan taklif mulohazalar umumlashtirilgan holatda har bir davlat o'zida harakatlar rejasini ishlab chiqishiga kelishildi va umumiy muammolarni bartaraf etish bo'yicha aniq takliflar ilgari surildi.